أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد bizniki hozirgi boshlaydigan kitobimiz hadisga oid bo'lgan, hadislarniki ichidagi eng sahih deb qaralgan, ya'ni al-Jami'us Sahihul Musnadul Muhtasarun min umurin Nabiy sallallahu aleyhi ve sellem min hadisin Nabiy sallallahu aleyhi ve sellem ve ef'alihi ve umurihi yoki ve eyyamihi deb atalgan xalq o'ttirsidan bütün İslam dünyasida mana Sahih Buxoriy deb atalgan kitobni biz hozir boshlaymiz endi. Endi kitobni boshlagan bo'lgandan keyin oldindan kitobni o'qimoqchi, boshlamoqchi bo'lgan kishiniki o'zi shu o'qimoqchi va boshlamoqchi bo'lgan kitob nimaga oid, qaysi ilmga, ya'ni qaysi mazmunga oid buni aniq bilish kerak. Onun uchun anıdayken bu kitapniki üzü ne mezmundu sözlüdü. Yani mevzu. Bunu bilişimiz gerek. Onundayken bu kitapni yazgan adam kimi bunu bilişimiz gerek. Hoş, unda olsa bu ilim yani muşundak ait ilimken onundaki bizge ipkallığa payda neyme. Yani çünkü insan aqlliq bo'lgandan Allah aql bilan yaratgan bo'lgandan har qanday bir ishning foyda va ziyonga asosan bir ish qiladi. Unda bo'lgandan biz ömrni chiqarib, vaqtimizni chiqarib, voy shunday qilamiz deb shunday o'ltirib deb shunday qildiki buningki jafosiga asosan bizga qanday foyda keladi. Buni nima qilishimiz kerak? Buni o'qishimiz kerak. Unda bo'lgandan mushunga asosan biz hozir o'qimoqchi bo'lgan kitob Mene İslam dinimizden ibaret olan bu mukaddes dinninki asas iki nimesi var, menbesi var. Yani asas kanunu hem de dört deyimiz. Yani asas kanun Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'deki hadisi asasen mendeki iki tane ne koydum, ders koydum, birisi Kitabullah, Sünnet-i Resulullah diye mezmunda ne var, hadisi var. Onun için biz okumakçı olan kitap, bu ikinci asas hadis yani ilim boğan, hadisga ait olan bu ilimni nima qilyapmiz hozir mana buning uchun o'qiyapmiz. Yani hadis kitob. Hadis ham sunnat deb atiladi. Unda bo'lgandan keyin bu hadis degan nima? Endi hadis degan nima? Buni o'qishimiz kerak. Hadis degan gapni o'qimay turib, unda desak bu yerga nima qilsak bo'lmaydi. Ya'ni biz o'qiyotganimizda har qanday bir gapniki o'zini, gap so'zniki o'zini tekst ve onunki sözlüğününki ma'nisi ve işletivatkan adet yani istilah deydi o. Şu ma'niniki özünü iliq her birimiz bilişimiz gerek. O bilmey turup yeraki kargılarcı toğra onun tercümesi okun o bir ilim. O mu bir biliş. Ama muşunda okan bolsak uçağımızda o tepsili ve her birisine ayrım bilgen bolumuz uçağın özüde toğra bir şekilde bilgen bolumuz. Ondan oğalıken hadis degan nima? Buni bir tushunishimiz kerak. Bu hadis qachon borlik kelgan zodi o usul hadis nimada uni deydi. Biz endi usul hadis o'qimagandan keyin uni bir qatim o'qib oldik zodi. Endi bu hadis degan nima? Al hadis, ya'ni hadisun deydi arabchada. Bu bir arabcha gap. Bu arabcha gap bo'lgandan keyin arablarniki asli shu o'zininki tili bo'lgandan keyin bu arablar bu o'zininki lug'at yani sözlük itibarıyla bu nima deb ishlatadi. Aslida har bir millat, har bir xalqniki o'zininki asli ishlatayotgan ma'nisi birisi var. Uningkin urf odatda ya o'zininki turmushida yoki ilm-fan yoki ilm sohasiniki ma'lum tarmoqlarda yo'tkab akilib o tilning o'zini shu odat bo'yicha qo'llaniladigan va ishlatilayotgan odatcha bor. Hemimiz yani bunu zaten meden bildi. Ondan olanıkin hadisninki lügat mensimi.
Endi hadisu degan sifat mushabba. Hammamiz bilamiz, ya'ni fa'ilun vazn kelgan. Endi bu hadisun degan hadasa yahdisu nima hadasan va hudusanan degan ash pildan chiqqan, mana ashu so'zlikni so'zi bo'lib turilib chiqqan bu nima u sifat mushabbadan iborat bo'lgan bir nima u ism. Undan buning ma'nosi nima? Hadasa yahdisu yoki yahdusu deb mundaq keladi. Yangidan paydo bo'ldi. Ya'ni yangidan paydo bo'lishdan iborat bo'lgan bu ma'noni asoschi qiladi. Ya'ni hadasa nima gap bo'ldi? Yangidan paydo bo'ldi. Ya'ni bir narsa paydo bo'ldi. Paydo bo'lish, paydo bo'luvchi degan bu ma'noda nima qildi? Arablarniki asos nemasi bu ma'noni ishlatadi. Shu hadis. Endi bu uniki masdar uniki sifat mushabbasi hadisun uniki ism fa'ili hadisun va uniki ism maf'ul mahdus. Mahdus deb kelganni ko'rmadik. Anda o'g'aniki bu hadisuniki ma'nosi sifat mushabba ekan. Bu hadis degan nima? Lug'at ma'nosi, ya'ni paydo bo'lgan narsa. Bu ism maf'ul ma'nosi kelgani. Paydo bo'lgan, yangi paydo bo'lgan narsa deb nima qiladigan gap, atiladigan gap. Shunga bizniki nahviy ilmida bu yilqi pil degan nima desa, pilniki o'zi onun bir hadas, ya'ni yangilik bir narsa bo'lib, masalan, urdi, o'qidi degan gapniki o'zi, ya'ni burun o odam qilmaganti, hozir yangida paydo qildi, ya'ni hadas. Bo'ldi, uning ichida bir zaman, üst zamanniki birisini bildirdi deb nima qildik, uni o'qidik. Shuning ichida har bir qiliqniki ichida hadasdan iborat bo'lgan, yangilikdan bildirgan bir iborat bo'lgan narsa bo'ldi. Bu ikkisi murakkab bo'lgan narsa nima deymiz uni? Mana pil deymiz deb nima qildik, uni o'qidik. Undan ki bu hadis yeniden paydo bo'lgan, ya'ni burun yo'qdi, yeniden paydo bo'ldi degan nimada o ma'nida. Endi buniki istiloh ma'nosi nima? Istiloh ma'nosiniki o'zi hadisniki o'zini bir qancha ma'nida ishlatadi. Uniki jiq ma'nida ishlatadigan so'z ma'nida ishlatadi, ya'ni kalom ma'niniki o'zida. Chunki bir odam gap qilsa, so'z qilsa, burun yo'q, o yangidan paydo qildi. Shu e'tibordan buni kalom ma'nosini qiladigan gap, buni ishlatadigan gap. Va undan boshqa ahvol, tarix, hodisa, ya'ni yangidan paydo bo'lgan voqea deganidek mushtaq ma'nida nima qiladi? Ishlatadi. Qur'oni Karimda ishlatayotgan til shu. Voqea, masalan, hal ataka zayfi Ibrohim. Ibrohim alayhissalomniki hadisul zayfi İbrahim. İbrahim Sallam'ın mihmallarınınki hadisi degan yeni paydo bo'ldi degan emas. Ya'ni shuniki voqealik san keldi mu degan mundaq nimada u ma'nida bo'lgan bo'ldi. Undan keyin mana kalom dedik, so'z dedik, undan keyin voqea, uni voqea bo'ldi, tarixiy ahvol bo'ldi deganidek yangi paydo bo'lgan masalan ahdos deb ashtatib atıldı hadisin ahdasun deb. Bu ma'nida lug'at ma'nosi mush ma'nida ishlatiladi. Ya'ni bir qancha paydo bo'lishni asos, yangi paydo bo'lish e'tibori bilan bir qancha narsani ishlatadi. Buning ichida ko'parog'i so'z ma'nida ishlatilgan nima bor. Endi buningki bu ishlatilayotgan urf-odatdagi bu lug'at ma'nosi u ham bizniki hozir endi urf-odatda har xil Qur'oni Karimdagi ishlatilayotgan hadis uniki bir xil ma'ni va urf-odatda Qur'onniki til bo'yicha mana hadisda bir qancha yerda keladi Qur'oni Karimniki o'zida ham bizniki shu payg'ambar alayhissalomniki so'zda ishlatilayotgan bir hadis bor. Uniki o'ziga tushib uni payg'ambar alayhissalomniki so'zi e'tiboridan uni hadis deymiz, payg'ambar so'zi degan gap. Endi unda o'g'aniki bizniki hozirgi o'qimoqchi bo'lgan ilmniki o'zi hadis ilmini o'qiymiz. Bu hadis degan nima? Endi hadis degan so'z e'tibori bilan bu mutlaq bir so'z. Lekin bizniki islom dunyosida musulmonlar o'rtasida ishlatilayotgan bu ilm bu nima deb ataldi? Buni hadis deb ataldi. Qandoq ne hadis deb ataymiz? Mana islom dunyosida ishlatilayotgan mana hadisdan iborat bo'lgan bu gapniki, bu so'zlikniki o'zini Peygamberimiz sallallohu alayhi ve sellemniki 23 yil muddatda o'zi qilgan, etgan. Shuningdek, mana Peygamber sallamniki o'zi qilgan, etgan va ko'rgan kishilarga uning bir narsa demak shuk tug'gan deganidek va ko'rgandagi ma'no qilya qilma degan mushu so'zdan iborat bo'lgan. Shuningdek,
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'niki insan buluş ve er kishi buluş ve şu rayonniki üzüde şu vakti üzü yaşaş ve o zatniki Arap buluş itibariyle şu rayon yani coğrafilik orun itibariyle Mekke'de yaşaş itibariyle Peygamber alakadar olgan. Peygamber'niki beden kuruşu mandaktı, Peygamber mandak kim keytti, Peygamber mandak yemekni yeytti. Diğerledek müştak bir nemeli var Peygamber'niki ahvalları. Benim müşriki umumi yüzlük hemmesini neme deyimiz onu hadis de. Benim bu hadisniki üzerine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanından belli yaşan, köygen yüzlüki küzülen huzurunu tuğan sahabelinki onu yüzden kinki Peygamber vefat olgandan keyin yüzden kinkiga sahabeli kinkiga tabiinlarga nima qilgan yetkizgan. Yetkizib bütün şu Peygamber degan etken sözgen şu dinga alaqadar olgan narsaniki hammasi ular tabiinga yetkizgan, tabiin tabiinga yetkizgan yüzün şahitler bekatunmay bular ilmni aşındaq bizning kunimizga yetkizib kelgan. Undan keyin tabiinlarga yetkizgan şunular anadan keyin şu hicretniki 3. yılı yani 3. yılı değil 200. yıldaki hicretniki şu vaktin üzerinde anlakin hedisini yiyiziş. Ya onunki aldılardı her adam özgü ayrım bir müstettep bir kitapları vardı. Onu ayrım yazıttı. Ama 3. asır kega vaktin üzerinde bulup İmam Bukhari'nin zamanı kega vaktin üzerinde bu hedisinin işi resmi terakki kılıp anladık bu hedisi umumüzük müştah yazılan işler barlık kegen. Şununki katarıdan İmam Malik rahmetullahi aleyh'nin Muvatta diye kitap yani tuncu katem yazılan kitap bazıları Sahih Bukhari desimo yani bununki işçilik mezmun qarab deyildi. Benim muşu itibarlan hazır bizimki kolumuzu kelgen. Benim böyle kolumuzdaki kelgen hazır kol aldığımız turdu Sahih Bukhari deb ve onun başka bir qancha 20 necha muhaddis olimlarniki aştaq rivayatga asosan yozilgan aştaq nimalar var, kitaplar var. Bu nim bo'lgan bo'ldi bizga Peygamber sallamniki hadisi bo'ldi. Hadis deb kelsa mushni nima qilamiz uni qatag'icha mushnicha hisoblaymiz. Endi hadis deymiz yin birisi sünnet. Endi bu hadisniki yin bir ma'nosi var. Peygamber sallamning shu ahvolini hammada deydigan yin birisi nima o sünnet. Endi sünnet degan nima? Sünnetniki asli lug'at ma'nosi sanna yasilnu sunnatan. Yani yo'l qo'ydi. Yo'l berkitifadi degan ma'noda bo'ladi. Endi sünnet degan bu ne degan gap? Yani sünnet degan bir yo'l degan gap bo'ladi. Ma'nodan bir odamniki yo'li degan gap bo'ladi. Endi bu shar'iy ma'nosiga nima? Shar'iy ma'nosida sünnet degan bizga yani ikkisi hadislar ikkisi asos o'xshash, lekin buniki e'tibori bir-biriga nima qilmaydi? İtibarlar hesaplanmaz. Sünnet degan mandaq, hadis degan ishlatayotgan lug'at va ma'nosi qarab boshqa bo'ladi. Hadis asosan Peygamber sallamniki mushtaq so'zlarini naql qilish orqali yetgan nima o hadis. Bu e'tibordan uni hadis deymiz. Ammo sünnet degani Peygamberimiz sallallohu aleyhi ve sellem o'ziniki so'zi va harakati orqali, o'zining faoliyati orqali uni berkatgan. Men e'tibordan anadiki musulmonlarniki uniki meniki yo'lim, men musulmon bo'lish İtibarıyla meniki bu mağdığan hayatlık yolum diye itibarıyla bunu ne deyimiz onu aş yedisinin üzerine sünnet deyimiz. Yani sünnet degen çok bu. Ona varken bizniki hazırki sünnet ya ki hadis devatkan biz mümin Müslüman buluş itibarımız bilen Kur'an birinci, ikinci nime o hadis. Yani bu hadisi okuşka payda nime? Hadisi okuştaki mana buniki ishlatish ma'nini bulduk. Bu hadisi o'qishimiz ma'ni chunki bizniki dunyo va oxiratdagi baxt saodat turmushga erishishimizdagi asos manbai, asos nimasi yadrosi Qur'on bilan hadisga amal qilish. Biz mana amal qilish bo'lgandan keyin buni amal qilish uchun biz uni nima qilishimiz kerak? Uni bilishimiz kerak, o'qishimiz kerak. Uni amal qilman, uni bo'yicha ish qilman deyish uchun uni o'qishimiz kerak. Shuning uchun bizniki foyda olib keladigan mana bu maqsadimiz bu hadisni o'qishlik sababchi shu. Dunyo va oxiratda ziyon tatmayli, biz foyda olli. Men Allohning o dunyo va oxirat ham bu dunyoning o'zidan xorlinib, zabun bo'lib, bundaq vayronchilik, mushundaq har xil musibatga yetmasin. Bunda bir narsaga oldin olayli. Buning uchun bizga bir
Şu yolni ko'rsatib beradigan bir nima var, mana bir usul var, u qavi hadis. Meni mushuni o'qiyli deb shunga bir foyda ilmi olamiz deb shunga bu hadisni o'qitamiz hozir. G'oyimiz shu. Mushun uchun o'qitamiz. Undan vadikin mu'min musulmon bo'lish e'tiborimiz bilan ta payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamniki zamon tatib payg'ambarimiz o'zining og'zi bilan chiqdi. Kuni bilgichilik musulmonlarniki hammasi yüz degandek, men musulmon bo'lgan kishilarniki ayrim batmazhab mayat biz uni demaymiz. Sunnatni e'tibor qilmaydigan, uni olmaydigan, biz mana e'tibor qilayotgan sunnat va hadis kitoblarni e'tibor qilayotgan ahli sunnat va jamoa var. Ahli sunnat va jamoaniki o'zi mana bu biz hozir qilayotgan eng katta hadisni Qur'onda qozi Sahih Buxoriy, Sahih Muslim deb men kutubi sitta va undan boshqa 10 necha bir hadis kitob bor. Sahih hadis kitoblar muhaddis olimlar uni berkitgan. Biz buni hadis deb tutamiz. Ammo ahli sunnat va jamoaniki g'ayri bo'lgan bad mazhablar. O mazhab nima? Şia. Şiadan tarmaqlanib chiqqan har xil firqalar bor. Masalan, Mu'tazila deyli, hozir deyli. Undan boshqa Nusayri, Busayri, İsmailiya, Ahmadiya deganidek mushtaq bad mazhab, ya'ni ozg'un firqali kishilar bor. Mana bu Alevi deyli, zodi Aleviniki o'zi kufrlikda ittifoq bor. Mana mushularniki o'zi biz enim qatgan bu hadisga ular nim qilmaydi, unmaydi. Bizniki ahli mazhab hozirgi zamonimizdagi Mu'tazilniki bir firqasi bo'lgan, ya'ni yo'qolib ketgan Mu'tazilniki mana hozirgi kunimizga boshqa bir kiyim bilan, boshqa bir shaklda o'tirib chiqayotgan. Mana islom din dunyosiga, musulmonlarga, mana islom dinimizga eng ashaddiy o'sh bo'lgan, davomli shuniki ustida ziyonkashlik bilan harakatni ep berib to'xtatmayotgan sharqshunos va g'arblarniki ashta bir o'chim nimalar var? Mana düşmanlar var. Şu düşmanlarga şuniki kitobini, şuniki narsani o'qish orqali anadaki buniki fikrini ep qolgan, mana Qur'onchilar deyotgan aqloniyatchilik deyotgan hozir ozg'un bir firqalar bor. Mana buni demoqchi emas biz. Buni zodi demaydiganmi? Mana mushularga nisbatan ahli sunnat va jamoaniki, mana ahli sunniki va jamoat sunnatni asos qilgan, jamoatni asos qilgan, payg'ambarimiz o'tirib qolgan jamoat asas qilgan. Yani buniki asas nima? Ahli ilm va ulamolarimizni asas qilgan bir jamoatniki ichida mang'an. Men mushu kishilarniki nemisi yetakchi eng nemisi yo'li, men nima o hadis. Hadis asosan nima qilamiz? Mangimiz shu maqsad dunyo va oxiratda bizni bu hadisniki o'zi baxt turmushga yetkazadi deb o'qiymiz. Bu hadisniki shakli shu bilan o'qishdagi maqsad shu. Endi hadisniki o'zi nima uchun kunimizga kelgan vaqtdagi o'zida, endi bu gapning o'zi hadisni inkor qilish, hadisga unmaymiz degan bir yangi gap emas. Bu tarixda bo'lgan o'sha bad mazhablarning ichiga chiqqan osh kishilarniki o'zi mana shundaqcha nima qilgan, ular shuna gapni qilgan shu vaqtning o'zida ulamolarimiz bunga qarshi har xil mana gap so'z va kitoblarni yozish orqali ularni bitjit qilib, uni tarix sahnasini yo'qotgan. Endi kunimizga kelgan vaqtda islom dunyosi, ya'ni islom dinimiz ojiz shaqqandikan, bo'lib atrofidagi dushmanlarning o'zi har xil shakl o'zgargan, har xil uslub bilan mana ziyonkashlik qilishdan iborat bo'lgan mushu narsaniki meni qo'llanganiki, buni bilan andiki men musulmon deb turib, ularniki fikri bilan fikrdosh bo'lgan, ashta bir turkum nimalar bor, insonlar bor. Shu insonlarniki nemizga asosan hozir hadisniki ustida, men hozir bilan ismini qo'yib biz Qur'on yetadi, hadis yetmaydi degandek har xil maqsaddan, har xil bo'lib bir qancha qism bo'linadi. Men mushunda bir kishilar nima qildi, hozir zamonimizda chiqyotdi. Asli agar islom hokimiyati bo'lgan bo'lsa, buni apiribla solab buniki mahkama orqali uni hukm qilib sen nima deysan? Agar uni qarta bu odamniki o'zi mana tushunchasi xato tushib qolgan bo'lsa, uni qarta tushunchini mana uni to'g'rilaydigan gap. Onu bir qancha olim bir tushuntirib qilgan gap. Agar uni unmasa, o'chani turma yoki o'chani o'zida uni jazosi yeydigan gap. Asli shunday bo'ldi, burun shunday bo'lgan. Hozir bunday bir kuch bo'lmagandikan, go'yo islom dinimiz har bir odamniki o'ziniki yonchug'idagi bir lattiga o'xshash mushtaq bir tushirib qolgandiki, kim bir narsa desa mayli, uni hech qanday bir zarba beradigan kuch bo'lmagandiki, bu e'tibordan har xil gaplarni qilyotdi. Hatto buni to'xtab qolmay, hozir ham Qur'oni Karim
burun tartib, tarixni burun tartib olganda, mushuningki ustida gap kirib, Qur'onning ichidagi har xil mazmun to'g'rilib, mana musulmonlarni qayg'u, mushundaq har xil, mushundaq ko'ngli bearam ash holat shu akyotidi. Bu qilish orqali musulmonlarni kuniga haqoratlab, kamsitib, haq sat ko'rsatish orqali bu ishlarni chiqadi. Lekin uniki ishi u hargiz nima qilmaydi, amalga oshmaydi. Vallohu g'olibun ala amrihi. Endi unda bo'lgandan bizniki hozirgi mana bir bu elsi o'qishimiz sababchi shu. Endi hozirgi Qur'onchilar dedik, Qur'onchilarniki o'zi nima uchun undaydi? Asosan buniki aqlga ishlanadi va uni boshqa o'ziniki aqllari va aqllarniki fikri hozir bo'libmi hozirgi davrning o'zida yo'tayba yoki undan boshqa kitob bilaskarahni ko'rish yoki o'qish orqali ham shu yerda ilm elish orqali va yozilgan shu bismillah alhamdulillah yozilib to'g'ri kitob ekan deb o'qimasdanlar, aramasdanlar kim yozdi, kim qanday odam deb qilmasdan mushtaqir kishilarniki yo berib o'qigan ashta mustashriqdan iborat bo'lgan kishilarniki shogirdlar bo'lgan odamlarning o'zi bu gapni ko'tarib chiqyotdi. Asli haqiqiy taqvo muttaqi bo'lgan kishilarniki o'zi uchun buni chiqolmaydi. Mana bu shunda chiqish orqali musulmonlarga Qur'oni Karim bo'libmi nima hadis bo'libmi Sahih Buxoriydak mush kitoblarning ustida har xil gaplarni to'qish orqali mana bizniki e'tiqodimizda ularni o'qadida o'ynayotdi. Bu nima uchun undaq qildi? Endi buning ustida to'xtatishniki nimasi yo'q. Endi bu darsni bo'lgandan keyin aslida bizniki bu Qur'on bilan hadisniki yani bo'libmi hadisniki islom dinimizniki men asos manba ekanligida hech qanday bir asl haqiqiy mo'min buningda hech qanday shak qilmaydi. Shu bo'yicha amal qilishimiz kerak deb mana tarixda bo'lgan men ashula bo'lgan bir ish. Endi Qur'oni Karimda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga agish to'g'riliq bir qancha 30 natijada oyat bor. Bu oyatlar biz o'qimaydi. Va atiullohu rasul degan nima? Masalan hammamiz bilamiz. Litubayyina ma nuzila ilayhim minan nas. Men payg'ambarsamni men Alloh taolo sen insonlarga tushgan narsa bayon qilib deganidek mazmundagi oyat. Va uni boshqa va ma atakum rasulu faxuzu va ma nahakum anu fantahu deganidek oyat va uni boshqa 30 necha oyat bor. Zodi Qur'oni Karimda payg'ambarga ergishinglar degan gap. Payg'ambar alayhissalatu vassalam yani hadis sunnatniki o'zi Qur'oni Karimniki amaliyotdagi nimasi real dunyodagi bir izohati, amaliyati. Mesela Qur'oni Karimda Alloh taolo namoz o'qinglar dedi. Zakat beringlar, haj qilinglar dedi. Bu ibodatniki o'zini kim qiladi? Qanday qiladi? Agar payg'ambarga ergashmayman desa, u odam hozir bevosita Qur'on bizga tushganda bo'ldi, Muhammadning ishi tugida amdi. Pochta kashf bo'lgandan keyin deganidek ashtan haqorat gapni qilgan odam bor. Ammo shuni degani bo'yicha ashtan bo'lsa bu odam namozni qanday o'qiydi? Qur'oni Karimda namoz o'qing debpa. Namoz o'qing degandan keyin oxirida namozni o'qinglar, shunga birlikda namozning ichingizda ruku qilinglar, sajda qilinglar, qoyim bo'linglar degan oyat bir yat kalamda kelmaydi. Mana namoz o'qinglar bir yat bo'ladi. Namoz degan nima? Qanday narsa namoz deymiz? U varkau vasjudu degan oyatniki o'ziga olaydi. Bu varkau vasjudu degan oyat va qomu lillahi qanitin degan oyatniki o'zi namoz o'qoq mushtaqil degan yo'q Qur'onda. Bu endi bu nima degan gap? Buni anda olsa rukuni boshqa qilib, sajdani boshqa qilib, uniki qoyim bo'lishi boshqa qilamdi. Bu odam qanday qiladi? Bu namoz degan nima? Shu namozning o'zini payg'ambar alayhisolatu vassalam bir qancha ming jamoatniki oldida o'zi oldiga chiqib imom bo'lib, meni namozimni mandaq o'qiysiz, qo'lingizni mandaq qoqiysiz, ma'ni o'qiysiz, rukun ma'ni o'qiysiz, ma'ni qilsiz deb meni payg'ambar alayhisolatu vassalam Allohniki amr farmonlari bo'lgan Qur'ondagi amr farmonlariniki o'zini amaliyotda o'ziniki so'zi va qilq orqali haqqilim qilib bergan, uni ko'rsatib bergan. Ya'ni bu nima? Qur'oni Karimniki izohati va mubayyini. Mana bu mubayyin bo'lib, shu o'limalarimiz hadis degan, sunnat degan Qur'oni Karimniki bayoni. Ya'ni amaliyotda payg'ambar chunki Qur'on payg'ambar tushgan hammasi iqro qildi zodi. Mana ma'ni namozga mandaq o'qiysiz. Shu, rukun mayaga qilsiz. Unidagi sajda qilish. Bo'lmasa u odamniki deyish bo'lsa sajda boshqa qilsin, rukuni keyin qilsin. Hozir buniki hadis unmaymiz degan bo'lsa. Shunda o'qisa, lekin ular yana shunday namoz o'qiydamdi. Men eng oddiysi shu. Undan boshqa ro'zani qanday tutadi? Ro'za qilgan nima? Uni qanday bir ibodat? Qaysi oyda tutadi? Mana oyqo bazat Qur'onda va undan boshqa zakat masalasi. Qur'oni Karimda zakat beringlar debpa. Bu zakatniki qaysi malda qanchalik berdi? Uniki miqdori va o'lchimi yo'q.
Buni Peygamber ne qilib o'ziga amaliyati orqali va so'z orqali buni izohatlab bayonchoq qilib berdi. Shuningdek haj deydi. Hajniki ibodatniki mana rukun, vojib, sunnat ashtaqlari var. Buniki tartiblari var. Shu tartibniki o'zini kim qilib berdi? Qur'onni Karim tartib yo'qmidi? Yezib, hozir fikr kitobda ashtaqma unutib emas. Chunki Qur'onni Karim bir ilohiy dastur kitap bo'lganligi qiyomatga davolashadigan. Shu joningizda amaliy ahvoli qarab, mana Alloh taolo Muhammad alayhisolatu vasallamga Jibril alayhisolatu vasallam orqali tushirgan. Endi bizdeki fikir yoki hadis kitobidek başta ihram bağlaymiz, onundaki mağimiz, onundaki tavaf kılımız, onundaki sa'i kılımız, onundaki haj qilib qalsak, onundaki 8-kuni Minaga chiqimiz, 9-ki Arafatda, 10-kuni onundaki Muzdalifa, onundaki Minaga qaytib kelimiz, onundaki qurbonlik qilamiz, onundaki yine haj, tavaf, yani ifozat qilamiz degan gap bormi Qur'onda? Unda hajni qanday qiladi bu endi? Yani demek bularniki bir tarafdan nihoyat aqlsiz, yani ilimsiz, yani bu angsız. Bunu da hiç kadar bir nemi yok, ilmi için yok. Biz hem de bunu üstüde anca toxtalmayımız çünkü bu bir ayrım, bir pembe oğandikin, ayrı bir mevzu oğandikin. Hoş, bizdeki hazır mene başlamakçı olan kitabımızdaki yüzü, hadis kitabı, sünnet kitabıdan ibaret olan, sünnet kitaplarındaki içindeki en meşhur, en muteber, en sahih, yani en sahih diyen, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yetken, hiç kandak bir şek yok bunun içindeki kitabın içindeki sözler ve hadisler diyen mevzuda en sahih olan bir kitap ne o? Sahih Bukhari. Men avete diyelimizde bu Sahih Bukhari'ninki asli men muş kitap ne kılımız okuyumuz. Bu kitaptaki asli ismi men El Cami'ul Musnadul Muhtasarus Sahihu min hadisi Resulullah ve umurihi ve eyyamihi diyen asli bunun ismi muşu. İmam Bukhari koğa isim muşu tarikada. Yani bir cami kitap bu deydi. Cami degen kitap ne degen yapılı cami degen kitaptaki üzeri. Cami degen kitapın üzeri cem'e, yecme'e yani toplu degen gap. Yani bir mümin Müslüman buluş itibarıyla bunu lazım bolğan barlık hayatıga alakadar olan Peygamber sallam'niki körsatmesi toplangan kitap degen gap. Şu an bununki 5 yıl tatsa, vahiyde tatsa, ta kıyamet onu bolğan artık hem nas bunu tutsan umumisi universal, umumi cihetde şu tılgınlagan kitap bu. Hem de bazı kitaplar var ayrım ondak çok emas. Şu cami degeni şu. Hem de sahih degeni şu. Sahih degeni yok. Musnad degeni yani bu sahih bu cami olan bu kitap niki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'niki hadis ikkenligida nima isnat qilgan. Yani isnat qilgan emas sanat. Yani senetki ravi. Yani menninkinden aşu Peygamber'in ağırlıkta olan ravilerin üzerinde bir-birisi anlığanlığı o nimo resmi yönlendirip mesela bana Humeydi rivayet kıldı, onundaki palani, onundaki palani, onundaki palani, onundaki palani, onundaki Ebu Hureyre, onundaki Abdullah, onun Ömer ibn Hattab diğerler otturdaki senet her birisi tutaşkan, birisi anlayan, zamandaşı olan kişilerdeki üzerinde bizde günümüzde ne yapacağız? Yani İmam Bukhari dedi ki, man yetip gelgen musnad olan iz. Şununla Peygamber sallallahu işleri ve o Peygamber sallallahu hayatında boğan uruş ve onun başka vakalarının ibaret olan müştah nemidir o kitaptır diyen çok buludur. Yani bununki kıskı mealisi halk otursa anlayıp düşünüvatkan, tilgavatkan Sahih Bukhari. Sahih Bukhari diyen nemi o kitap. Biz hem de şu hadis kitaplarının içinde en sahih deb itibar algan çoğ iki tane çok kitap var. Birisi Sahih Bukhari, yeni birisi de Sahih Müslim. Sahih Bukhari'ninki zaten Kur'an'da kalsa ikinci derece turulganlıkta bütün umumi Müslüman halkı yüz digidek bunu şu ittifak. Meyli şerhtiki, meyli gariptiki ya uya bir yer Müslüman olsa hepimiz bunu itibar kıldı. Lakin şu garip yani pas Mağribistan'daki bazı alimlerin göz karşıya Bukhari'nin en sahih kitap Sahih Müslim deydiğen bir adeti varken. Endi ondan başka kalan en Sahih Bukhari Sahih değil. Çünkü Sahih Bukhari Sahih Müslim qarığa vaxtı her taraftan naiti bek nemi dep qaraydı o? Yani işençilik dep qaraydı. Çünkü İmam Bukhari bu hadisininki yüzün Sahih Bukhari'nin içinde hadisi rivayet kılıştan bir raviden yeni bir ravininki yüzü cezmen uçkuş gerek. Bir söhbette boğan bolsa, anlık bunu ispatlagan bolsa, anlık bunu kanaatkan bolsa İmam Bukhari anlık yazıdı. İmam Müslim rahmetullahi aleyh bu fakat ikisindeki
zamanı bir o'xshash bo'lsa-mi, bir zamonda yashagan bo'lsa, ikkisi o'xshashgan bo'lan bo'lmamdi, uni da qat'iy nazar, İmam Buxoriyda bak chingitmasdan, uni uchun rivoyatchi qilgan bo'ladi. Buni isbotlaydi zodi ikkisining hayoti bir zamonda yashadi degan bo'lgan ekan, uchiqishib deblar. Rivoyat qilib deb uni qabul qiladigan mushtaq bir nima va odat va İmam Muslimniki. Men bu shunday bir qancha alaydik va bu e'tibordan Sahih Buxoriy, Sahih Muslimdan eng ishonchli hadis deb nima qiladi, qaradi. Unda o'g'aniki biz hozir men Sahih Buxoriydan iborat bo'lgan hadis kitoblarining ichidagi eng hadis. Endi o hadis kitoblarining o'zi aviyati deganimizdek bu 20 necha dona hadis bor. Bu hadis shuniki ichidagi eng sahih deb qaralgan mana bu usul hadis olimlari hammasi hadis olimlari ittifoq kelgan. Va undan keyingi mesela İmam Tirmizi, Nasai'larning ustozi bo'lgan, mana İmam Buxoriy rahmatullohi alayhiniki men kitobi bo'lgan Sahih Buxoriyni o'qimoqchi hozir o'qiyapmiz. Bu o'qigan kitobniki darisi mushtaq nima yuqori. Xo'sh, anda o'g'anikin bu kitobni yozgan odam kim? Bu kitobni yozgan odamniki o'zi mana İmam Buxoriy deb atalgan, imom deb atalgan, mana tug'ilish makan itibaridan Buxoriylik deb atalgan bir odam. Nima deymiz uni? İmam Buxoriy xalq o'tirsida. Endi Mums İmam Buxoriy imamdan nati jiq chiqqan. Shuning ichida eng mashhur deb hozir bir laqab, ayrim bir ismdek qo'yilib ketdi bu odamga. İmam Buxoriyninki asli ismi mana hozir o'qiymiz. Muhammad ibn İsmail ibn İbrahim ibn al-Mughira. Buxoriy degan nim bo'ladi, ism bo'ladi. Asli ismi Muhammad. Yani Mehmet Taxun deydi bizimki o'g'irda Muhammad. Mana Muhammad bo'lib, o odamniki otasining ismi İsmail. Uniki otasiniki ismi İbrahim. Buniki otasiniki ismi Mughira. Bu odamning boshqa nimada deydi? Jofi deb bundaq bir atıldı. Çünkü Jofi deyişi şu vaqtning o'zidagi mana shu Buxoroniki valisi Ahmad ibn Nimi degan bir odamki shuniki qo'lida bu İmam Buxoriyniki bo'g'illarniki eng yuqori bo'lgan odam shuniki qo'lida musulmon bo'lib ekan. Shu chog'ingizda musulmon bo'lgan bo'lsa, anidikin musulmon ozod bo'ldi demdi. Ozod bo'lgan ekan, men bu e'tibordan shuni jofilik, ya'ni shu yerga vali bo'lgan shu odamniki, men ashuniki sababidan men musulmon bo'lgan bir oila deb taxallusimi ham bor, jofimi deb atiladi. Endi bu odamniki ismi ana Muhammad, otasining ismi İsmail. Mana bu bovisining ismi İbrahim, uniki cho'ng bovisiniki ismi Mughira. Mughira. Bu odamniki tug'ilgan joy nima? Buxoriy. Ya'ni hozirgi biz O'zbekistonda turayotgan Buxoro deb bir shahar bor. Mana ashada nima qilgan? Tug'ilgan. Ashada tug'ilgan bir odam. Xo'sh, anda bo'lsa bu odamniki o'zi qachon tug'ilgan? Bu odamning o'zi qachon tug'ilgan? Mana bu tarixiy hijriy bo'yicha mana bu odamniki tug'ilishini biz qator olgan vaqtning o'zida bu odamniki o'zi tarixiy hijriyniki 194-yili Şavval oyiniki o'zida tug'ilgan. 191-yili. Ya'ni Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam vafot bo'lib 180-yili şu Peygamberimiz vafot bo'lib 180-yildagi anadagi İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi tug'ilgan. Yani İmam Buxoriy rahmatullohi alayhi tug'ilib, mana tarixiy hijriyniki, yani miladiniki yani 810-yili 4-oy to'g'ri kelamdi, shu oyga to'g'ri kelgan. Mana shu oyniki o'zida bu odam dunyoga kelgan. Ya'ni hozir bu odamga nisbatan hozir 1400 mana 44-yili Rabiul Saniyniki 7-kuni bo'ldi bugun 7-kun atrofida. Men shu kuniga nisbatan hozir qancha yil o'tdi İmam Buxoriyniki zaman o'tgan zamoni, ya'ni 1100, ya'ni 1200 yil atrofida shu bo'pti. 1200 yil atrofida bo'pti, ya'ni 1200 yil bizdan burun 1200 yil bo'pti. Ya'ni demak tarixi nimaga uzun ekan. Shu vaqtda 1200 yil tatib, yezilgandan tatib hozirgi kelajak kunimizga kelgancha mana bu hadisniki o'zi bu kitob mashhur qo'ldan qo'lga mujlar nima kelgan, o yezilib kelgan shu bir hadis kitob endi. Mana bu İmam Buxoriy
shunchaning o'zi tug'ilib bu odamniki mana shu o'zi kichik vaqtniki o'zidan bu odamniki otasi vafot bo'lib ketadi. Vafot bo'lib ketib, uniki ukisi Ahmad bilan o'zi opasi bilan yolg'iz qoladi. Yolg'iz qolib, shuning bilan qandoq bo'ladi desa, bu odam o'zi kichik vaqtda, ya'ni 16 yosh mush atrofidagi o'zida bu opasi bek taqvo muttaqi bir ayol ekan, shuning bilan buni men haj qilib kelaman deb mangdi. Endi İmam Buxoriyningki otasi shunday bir boyaroq bir odam ekan. Bu yilqi Ismoil degan odam. Bu Ismoil degan odamniki bu shu degan shu gapida men topgan pulniki o'zida hech qanday vaqtning o'zidan nadin keldi, nadin paydo bo'ldi, uni ajoyib diqqat qildim. Buning ichidan bir senat, bir loqma chog'liq, bir haromdan iborat bo'lgan bir narsa yo'qdi degan mushtaqil rivoyatchi bandi. Endi keyin İmam Buxoriy otasini hikoya qilib deb bergan gap. Mana mushu e'tiboridan Alloh taolo İmam Buxoriyga mana islom dunyosidan ikkinchi shaxs bo'lgan deydi endi. Ya'ni birinchi, ikkinchi o'rin turgan kitobniki sohib bo'lishga musharraf qilgan. Mana İmam Buxoriyniki bunda bir odat bo'lishi. Mana islom dunyosi nerede barliq keldi? Mekkada. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'nınki mana Alloh taolo tarafidan tushib bu yerga keldi. Buxara nerede? Ve nima Kabe, Mekke ve şunda Medine nerede? Şunda ikisi hem ayrım bir nima, şu ayrım bir yer, coğrafik orunda millet itibarıyla ayrım bir millet. Benim şunda jıraqlığın Allah Teala yine şu Arapların işinde yakın nima qilmasdan İslam dünyası ikinci kitap deb atalgan Sahih Buxoriyninki ilgisi yazgan adam İmam Buxoriyni Allah Teala mushuncha musharrafga qanday qildi? Nima uchun bundaq musharraf bo'lgan, mushu imtiyoz egib qoladi? Ya'ni bu to'g'rida İmam Buxoriyningki alohidaligi nihoyatda jiq. İnşallah bu uni to'xtalmasaqmi? Nihoyatda jiq. Shuniki ichida mana İmam Buxoriyningki shu ota-onasini qilib qolgan, otasini qilib qolgan shu pul molniki o'zidan ajoyib sapdi. Yana shu o'zining deganidek. Chunki u yeyotgan, mana ishlatayotgan İmam Buxoriy puli o'zining hayotining oxirigacha İkinci bir adam muhtaç bulmay. Mene apısı bilen billah yine haremge verip anladıkken apısı bilen inisi billah yine İmam Buxoriy ayadı men okuyduğun kişi dep turvağan deyken anladıkken apısı uyadı kupku yok. Şu olan o ikisi uyadı kedide pul malını edip yine aşağıda ikisi ayadı hayat ütüp kedide pul diyen şunda nemeyken cik. Yani bayken bay olsun mu o pulundaki bir senet nedin kâgelik bek dikkat kılıten diyen müştahdim var ama müştahı asasen hem de İnnallâhu tayyibun la yakbalu illa tayyiben. Diğerleri de işte var hadis var onun da başka Kur'an-ı Kerim'de ilahi yasadul kellimut tayyib diyen var ayet var. Men Allah Teala'ga öyleydiğen nes pakiz. Bu iş gerek. Men Allah Teala tayyibdir fakat tayyibni yerini kılıdı kabul kılıdı. Pakiz muşdan nes kabul kılıdı dedi. Anda o andaki bu pakizlik nima haram nese kişi günah olgan narsa ve kişinin hakkıdan boğan narsa olgan hiç qandaq bir narsa bu pakiz olur. Bu yani yap çoğ olgan diken bu balınınki yani İmam Buxoriyniki bütün vücudu bununla çoğ olgan diken men bu adamga Allah Teala şunun itibarıyla ve onu da başka İmam Buxoriyniki alaydıkları var. Nima o iradelik, keskin, ihlas ve onu da başka her qandaq vaqtda japan mushaqqatı qo'rqmaydigan ajoyib fidokorlik bir ruh var. Men mushi itibardan Allah Teala bu zatning o'ziga İslam dünyasida ikkinchi kitob deb atilgan Sahih Buxoriyningki o'zini Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning so'zini jamlab kitob qilishdan iborat bo'lgan bu sharofatni mana İmam Buxoriy uchun bergan. Bu nima? Dunyoda e'tibor bilan hozir nima deymiz buni? Türk milleti deymiz. Bu Arapning ichidan chiqmoqlik qani. Bu muhaddis olimlarning ko'pincha asli Arab emas. Mushu Tirmizi, Nasai, İbn Majah deydi. Mushu kitobningki ko'pincha mushu Arab bo'lmagan millat ya Paris yoki Türk. Mush kishilar asos yozgan. Bu mavali deb atiladi. Mana mushu kishilar nima qilgan? Bu bir nima hikmat. Bu dars bo'lib qolmaydi. Ya'ni İslam dünyasida hozir tarixdan buyon İslam dunyosi mudofaa qilayotgan, mana qo'g'digan asos kuch birinchi Arablar. Arablarniki şu İslamniki o'zi Arablardan chiqqaniki bu itiboran uni zot mustahkam, u muslim turish kerak, u qo'dilish kerak. Ikkinchi asos kuch uniki taqitishga, birinchi qatimda sahoba bo'ldi, tabiiy bo'ldi, uni qildi. Ikkinchi qatimda uni nima qilishga nima
Türk dünyasida vujudga kelgan. Mana islomiy xilofat deb mayli Osmanlılar olsun, nim bo'lsin. Mana bular islom diniki Osmanlılar xilofati yiqilgan qadar hammasida unda bir zulm yo'q. Hammasi asosan bir podshohning taxtida yashaydigan, hamma musulmonlarning shunda bayoshat, ashtaq yashaydigan, ashtaq g'arbni sharqchi deganidek ashtaq ya'ni nima qilgan idora qilgan bir nimati u bir islomiy davlatdi. Ya'ni islomiy davlatdagi o'zi podshohlik bo'lsin. Bular asosan nima qilgan? Jiq kuch qolgan. Shuningdek, jiq millatlarniki bo'libmi Yevropalik u yoq bu yerlarniki islom diniga kirishga ajoyib jiq as qo'shgan. Askeri cihati pek kuchlikdi. Mana buni Alloh taolo hammani bilgandiki, balkim shu e'tibori bilan mushu ya'ni Türk millatidan deydi, hamda millatchilik qilmaymiz. Shuningdek, buning ichidagi Uyg'ur. Endi men 810 yıl zaten Özbek degan bir millat yo'q. Hammamiz buni e'tibor. O'zbek degan millatniki o'zi 1300, 1200, 1400 atrofida O'zbekxonniki bir podshoh qurgan. Shuniki balları anik biz O'zbek degan bir narsa qilamiz buni ittifoq. Uning oldida nimati hammasi Uyg'ur, ya'ni Uyg'ur bir millatdi. Shu bizni nimadan shu Saudiya Arabiston u yerda biz Buxoriy deydi. O'zbek hech qanday Buxoriy demaydi. Bizni asli İmam Buxoriyning pushtiga kelgan deydi o'zimizniki nimiga asosan. Yani bu İmam Buxoriy aşağıda nima qilgan dunyoga kelgan tarixchi meni ashu. Mana demak İmam Buxoriy men mushundoq bir katta olim. Uniki nada ekanligini men amaliyotda biz uni hammamiz bilamiz, e'tirof qilamiz. Mushundoq bir odamning nimasi u kitobi. Xo'sh, unda bo'lsa biz o'qimoqchi bo'lgan Sahih Buxoriy qanday kitob? Men Sahih Buxoriy hammamizga ma'lum Sahih Buxoriyniki o'zi kitob bobdan iborat bo'lgan ve onun içinde her bir babniki üzüge bir qancha hadisini qo'shib akagan nima o hadis. Endi bu Buxoriy, Sahih Buxoriy degan kitobniki o'zi men cho'ng bir hajmlik bir kitob ya tom qog'oz bir qancha tom bo'ladi. Endi bu kitobniki ichidagi hadis qancha? Meni o'limalarimizniki ba'ziga deyishcha meni 7395 yoki 7200 etrafında yani sanda ölümalarımızın otursada azrak bir ixtilaf var. 7300 etrafında yani 200 etrafında nima hadis var. Bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da rivayet etkan 4700 tane hadisniki özü bu Sahih Buxori'nin içinde var. Hem de Sahih Buxori'nin içinde buluşu bu yerde iki xil hadis var bu yerde. Birisi mukerrer. Yani mukerrer degenin Sahih Buxori'ninki özü İmam Buxoriy o'ziniki bir hadisning o'zini bir boshqa bir yerda yozgan bo'lsa, ya'ni uning ichidagi bir mazmun, yeni bir mazmun qolgan bo'lsa, yeni bir yerda deydi. Yeni bir mazmunga aloqador bo'lsa, yeni bir yerda deydigan, ya'ni mukarrar, ya'ni takror qilgan hadislar. Ya'ni Sahih Buxoriy ichida hadis deb qaralgan hadisniki hammasi mushu muallaqat va mutabaatdan boshqa. Mana muallaqatdan boshqa mukarrar hadislarniki umumiy majmuasi 7400 etrafida. Yani 7395. Bazıları 7200 deydi, 7350 neçe deydiken yani 100 700 müştaq yani o'xshamaydigan bir ko'z qarash varken yani mushundaq hadis var. Bu hadisni İmam Buxoriy qanday qilgan? Mana İmam Buxoriyninki men katta olim ekanligida yani azroq to'xtaldi. Shunday bo'lsa İmam Buxoriy o'zi shu kichik vaqtniki o'zida ya'ni haj qilish balki kelishdan burun Buxoriy cho'ng vaqt o'zida bu odamga Alloh taolo kichik vaqt Qur'on yodib bo'lgan 8-10 yosh vaqt o'zida shu vaqtdan tortib 10-11 yosh kirgan vaqt o'zida bu odamga Alloh taolo hadisni yaxshi ko'radigan hadisni yod olgan bir xil shu yiliqi bir xil u odamga bir talant berdi ekan. Otomatik olarak hadisini yod olgan ishda qiladigan. Şu vaqt o'zida tek kichik turib İmam Buxoriyning o'zi Abdullah Muborak va Vaki deydigan hadisga aloqador bo'lgan kitobniki o'zini o'qib yod etib ekan. Yod etib bo'lganligi shu vaqt o'zida Buxoriy odami deydi bu odam. Men shu chiqqan vaqtda ba'zi olimlar mushtaq desa, men undoq emas desam, "Hey, nima deysiz?" Bu odam uy kirib chiqib, ondan keyin rost qarab, "Hey, ulan, rost dapaqa qandoq desam, mundaq desam, shu orqa kitobni shundoq hadisning nimasi sanad bilan men mushundaq cho'q qilib berdim." O'xshaydi degan bir rivoyat var. Hem İmam Buxoriyniki o'zi mana bu 10-11 yosh kirgan vaqtda shu kitob yod etib bo'ladi. Undan keyin 16 yosh kirgan vaqtning o'zida İmam Buxoriy rahmetullohi alayh shuna opisi bilan
o'ziniki ilisi bilan billa andiki hajga cho'mmaladi. Hajga mangandan keyin bu yerda asli ilm ishtiyoq bo'lgandan keyin bu odamniki vujudida shunga ilm o'qiydigan kishi deb Makkada qoladi. Makkada ashada qilib, shu ular u yerda bir 2 yil turgandan keyin undan keyin mana Yerisga aloqador bo'lgan mana Tarixul Kabir degan bir kitobni yozadi. Bu adam texi 18 yosh atrofida 2 yildan keyin 18 yosh atrofida bir Tarixul Kabir deydigan mushu muhaddis yani hadisni rivoyat qilgan raviylarga aloqador bo'lgan kishilarningki tarix ahvollarini yozadi. Bu ajoyib muhim bir kitob. Undan shunga bu tarix kitobini yozishi Imom Buxoriyning jiq kitoblari bor. Tarixul Avsat, Tarixul Asg'ar yani sag'ir, bu nima Adabul Mufrad va uning kuna asmolan mush hadisga aloqador bo'lgan kitob shunchalik yozib bo'lib ekan. Yozishiniki o'zida bu odamning plani emas. Ya'ni bunda Sahih Buxoriyning yozishi asli yo'q ekan. Yani Allah Teala o adam şu ilham kılıp serip Sahih Buxoriyninki oldida yozgan bir qancha kitob yozib ekan. Yazgandan keyin buni go'yo muqaddimada yozib, yersi rivoyat qilgan raviylarniki hammasining tarjimalini. Mesela palonisi kim o? Otisi kim o? Neli qachon tug'ilgan, ne tug'ilgan deganidek, shu narsani shunchalik yozib olimlarniki og'zini va kitoblarni o'qish orqali shunday yozib bir qancha kitobninki o'zini yozib ekan. Shuning uchun hozir deganimizdek Tarixul Kabir, Tarixul Avsat, undan keyin At-Tarixul Sag'ir deydigan shunda 7 ga aloqador kitob buni yozib ekan. Undan keyin Imom Buxoriyniki o'zi deydi, men bu kitobni 16 yilda yozdim deydi. Endi ba'zi rivoyatda men bu kitobni Imom Buxoriy Makkada yozgan deydi. Makkada Madinamda Payg'ambarning qabrisining yenidan bo'libmi Tarixul Kabir degan kitobniki o'zini Madinamda Payg'ambarning qabrisining qishida oyda ketsa oyninki nurug'ida shu turib ashta yozgan degan mushta rivoyat bor ekan. Ya'ni Imom Buxoriy o'ziniki bu kitobiniki o'zi 16 yilda yozib ekan. Yozgandan keyin bu yerda 16 yil bu yerda o'ltirib yozmaydi. Bu odam meni Makkaga necha qator keladi, Madinamga, Bag'dodga, Basraga, Kufaga, Shamga, Misrga deganidek, endi bu Imom Buxoriyniki shu Basra, Kufa qancha qator kelganini uqmayman deydi. Bag'dodga qancha qatim keldi. Har bir hadisi qanday bo'lgan falon odam rivoyat qilsa, bu odam shu vaqtning o'zida meni otqa yoki to'yga eshak minib mangdi. Hozirgidek mashina yo'q, internet yo'q. Shu kechilab shu mana qilgan safar degan bahjiq bu odamning. Bekotumay ashtachu yozgan gap. 16 yil jarayonda bu hadisni yozdi. Bu yozishda Imom Buxoriyga Alloh taolo bir saqlash bir qobiliyat beribki, bir qator o'qigan narsani ko'rganda shunda avtomat yodib oladigan. Meni Imom Buxoriy o'zining deyishicha men 600 ming hadis yodib bildim deydi. 600 ming hadis. Shu 600 ming hadisiniki ichidan men Sahih Buxoriy degan mushu kitobdagi hadisni tanlabchi yozdim. Endi 600 ming hadis yozgan bo'lsa, bak jiqib ketishni qo'rqib, men bu tanlab yurib mushu hadisni men nima qildim, yozgandim deydi. Endi bu Tahra hadisi bilan 7395 dedik. Bu Tehran evatqa vaqtida bu hadisniki o'zi 4000 hadis. Yani biz bu kitobni o'qisak 4000 hadisni o'qigan bo'lamiz. Yani bu Buxoriyni tugatsak, undan keyin Imom Buxoriy mush kitobni ashtachu yozgan. Yani demak, Sahih Buxoriydan boshqa Imom Buxoriy yodi biladigan, yani biladigan yodi olgan ashu hadislarniki o'zidan qancha hadis bor ekan? Yani 496 ming hadis bor ekan. Bu qavun nima? 596 ming 600 ming bo'lgan bo'lsa, 590 mana 6 ming hadis bor ekan. Bu qavun shuning uchun biz ma hadisni o'qishda faqat Buxoriyda bor deb undaq qilmay, shunga oid bo'lgan hadislar yana Imom Muslimning bor, Tirmizining qoidasi bor, Nasai'da bor, Ibn Majid bor, Musnad Imom Ahmad, Muwatta Ibn Malik, shuningdek İmam Tahavi'nin Ma'anil Asar, Muşkilil Asar, diğerlidek İbn Rezin, Taparani, İmam Hakim, diğerlidek Muş Adam'ın kitabında mena bu doğru neme deydi o hadis. Diğerini umumuz teşhiriptir, anladık ki bu doğruda hüküm ve xolas çıkışımız gerek. Şu an bizimki İslam dünyasında bir afetinki birisi fakat bir ayet ya ki bir hadisi tutup da kanun karlık açta hüküm çıkarış. Bu doğrucu emas. Hem de anda o ki bu hadis kasasen İmam Buxoriyniki 600 ming hadisini yod biladigan, yod bilgandan keyin shuni tanlab chiqibdi.
Bu 7 kitapning o'zi uchun mana Sahih Buxoriydan 7 kitapning ahvoli uchun men mushu. İmam Buxoriy ana shunday bir olim bo'lgan. Undan keyin İmam Buxoriyniki o'zi anadagi bu kitobni yozdi. Yozgan vaqtning o'zida o'zi deydi. Men mushu yozgan vaqtning o'zida har bir hadisni yozgan vaqtning o'zida men bir g'usl qilib, tarat elib, unidagi 2 rakat namoz o'qib, men Allohga istixor qilib, Allohdan so'rab, men bu hadisniki rasmiy sahih ekanligi, ya'ni payg'ambarning rasmiy so'zganligi ishoncham, ya'ni komil bo'lgandan keyin, ondan keyin mushtabu kitobni nima qildim deydi, yozdim. degan nima bor? Hadis bor. Men buni ulamolarimiz ta kunimizga kelishib zot shundaqmi deb bu hozirgi unda bir muhaddis olimlar yo'q. Meni burunki her muhaddis olimlar var. Şundak her dinimizga nait düşman. Bu hazır kıdımı bak öç. Aşla düşman kuşlarım için boğa. Kandak bu kitapni veyran kuvvetimiz yap. Ular hiç kadar yerdim, hiç kadar bir yuçuk biraz tapamayın. Andaki çoğu bat olup çoğu tuğan. Yine hazırım şunda kıvat eden mi? Bukhari andak mındak deyip onun kipika kulak sanmasımız gerek. Yani bu İmam Bukhari benim muşundak bir nimeti o ademdi. Yani muşundak yazılgan sahih, takva, muttaqim, tutuveliş kabiliyet fevkul adlı yukarı olan. Yani İmam Bukhari'ninki yeni bir anayda ayran kaldığan bir iş. İmam Bukhari'ninki şu vaktimizde nait meşhur ketken bir vakti iken. Şu olan İmam Bukhari bir günlük Bağdat gelirken. Bağdat gelgendeki Bağdat'taki çok alimleri. Şu olan İmam Bukhari'ninki ahvalini anlagandaki bek muhaddisken, bek aydisini cık yadı bilirken, hem senetler degendeken, unda bu adam bir sınıf bakılı dep, şu vaxtdaki üzüde, şu Bağdat'taki katta alimleri 107'sini ekilip, 107'sininki üzüde 10 adamge 10'dun yadağızıp, yüzüp, ma 7'sininki senedi ma metni 7'sine ekip, manikanı arlaştırıp, isimini dağıtıp arlaştırıp, aşında bu teyyakıl ediken. Teyyakıl'daki İmam Bukhari kirdi o. Şimdi ona sorun hazır oldu. Kelgendeki bu yerdeki alimlerin yüzü İmam Bukhari sınaş için unda olsa şu bir hadis var. Anlap baksılar dep başladıydı. Ama dep anlagan deyken İmam Bukhari birinci katım anlagan ben bunda hadisi okumayman deydi. İkinci adam okuyarsa ben bunda hadis yok deydi. Üçüncü, dördüncü, 12 hemimiz ben okuyup bunu. Bunda bir hadis yok. Dep andıyken şu vaktin üzerinden men İmam Bukhari derhal qaldı. Birinci adam kirib, seninki ma rivayet qildi palani pukuni deganing, ma matni qilganing bu emas. Men hadisniki. Buniki matnisi ma deb hadis aynan tartib bo'yicha har birini to'xtatmay, xatoying ma, to'g'ring ma deb ashtaq deb bergandiki 100 dona hadisniki o'zini bu adamni hayron qilib, vallahi bu Allohning mo'jizasi ekan deb shunga bu adamga meni hurmatim bildirib mushtaq qilgan bir adam bu. Men bunda bir adamdi. Hem bu adamniki yine İmam Bukhari'ninki o'ziniki deyishcha, men kichik chog'dan tortib hadisni yod elish va uni as saqlashga bir xil talentim bor deydi. Shunda anglagandan keyin yod olgan ham hadisni pek yaxshi ko'radigan. Mujna bir nima borki, buni Allohning bu odamga mushunda bir imtiyoz, mushunda bir ne'matni berdi ekan. Endi xo'sh, İmam Bukhari'ninki Sahih Bukhari'ninki kitobi men mushu. Sahih Bukhari degan kitap endi bu yezish shakli qandoq? Mana uning ichidagi 7400 tutup, endi mukarrar bilan uni tahrosiz qilingan vaqt 4000 dedik. Endi bu adam bu kitapni, yani kitap degan cho'ng bir hajmli ham zot bilamiz. Kitapning ichida yana bir kitap deb yozilgan odat va unidagi bab, unidagi fasl deb qildigan. Endi biz o'qimoqchi bo'lgan kitapniki o'zi, mana İmam Bukhari 100 dona kitapga bo'lgan. 100 dona kitapga bo'ldi degan gap. Yani 100 dona cho'ng bir mazmun, uning ichidagi har xil, yani turli mushtaq nimalar var, mazmunlar var. Yani bablar var bir kitapga, yani 100 dona kitap var bunun içinde. 100 dona kitap bilan anadaki ba'zilari 99 yozishlar asosan 100. Bununla andaki bu kitap nima bo'ladi? Tugaydi. Endi her bir kitapniki tahtida bab bor. Bab. Her bir nimeniki tahtida bir bab bor. Bab bo'lgandiki shu babniki mana 3400, yani 300 necha dona bab bor ekan. Bu 4000 necha yedisini, yani 7000 necha yedisini shu 3400 babniki ichiga. Mana bu yerda o'qiyotganda paloni kitap, uning tahtida mancha yedisi bor. Paloni bab, babning ichida mancha dona yedisi bor deb sharhi qilgan olimlar buni ayrim yozgan. Mundaq diqqat qilib o'qigan bo'ladi. Mundaq deb o'qigan. Yani demek
Bu Sahih Buxori'ninki ichidagi yozilgan shaklcha bu shu. Yana birisiga aniki İmam Buxori'ninki tercümetul kitap, tercümetul bab deydigan bir nimasi var. Mana bu Sahih kitobniki hadisniki üzerine 7395 tehrasiz tömin oldu. Endi İmam Buxori'ninki muşu muallaqat deydigan bir nimasi var, hadisler var. Muallaq. Yani İmam Buxori bu çağın özüde yani falan sahabi mındaq dedi, pukul sahabi mındaq dedi, ya peygamber mındaq dedi deydigan. Yani muallaq yani esip koygan. Yani esip koy degan buniki kimga sizga İmam Buxori bilan peygamber zamanı yani 200 necha yil o'tdi go, 180 necha yil uni dekin. Bu adıqda İmam Buxori İmam peygamber ko'rmasa, unda o'dagi peygamber mındaq dedi deyish uchun orada jazma bir adam. Bunu nima deymiz? Sanatning o'zi bo'lmiz, muallaq deymiz. Mana muallaqdan iborat bo'lgan bu hadislarning o'zi bu Sahih Buxori'da 1300 necha dona muallaq hadislar bor ekan. Endi bu hadislarning o'zi sahihmi? Sahih. İmam Buxori chunki İmam Buxori deydi, meningki bu hadis kitobimga sihatga yetgan rasmiy sahih deb qaralgan va o'zining shartiga tushgan hadisning o'zi men ishinib rasmiy qanoat qilgan mush hadisni buning ichiga men nima qildim, yozdim deydi. Unda o'ylayki bu kipiga asosan İmam Buxori'ninki muallaq deb qaralgan, yozgan hadisniki o'zi 1300 necha hadis bu sahih deb qaraldi. Ama da bunu ittifak ulemalarımızın ki İmam Buxori'ninki senetle rivayet qilgan hadisi aşu tömin hadis şunu da muallaq bo'lgan hadisniki o'zi bu ham İmam Buxori shunda deganiki bu sahih bunuga amal qilishga bo'ladi deb nima qiladi qaraydi. Va unda da boshqa İmam Buxori'ninki mutabaat deydigan bir qoidasi bor. Yani muallaq bo'ldi, zodi muallaq har babda hadisini deyishniki oldidan Kur'an'dan ayet ekeledi. Bir qancha ayet ya ki bir ayetin parçalı ya beşi ahir ya otursunu. Bunda bir ayet var. Bunda bir ayet var. Onun da başka benim hazır dediğimiz muallaq hadisler var. Ve onun da başka benim tabi'in bo'lgan katta olimlarning gapichu bor. Yeni birisi İmam Buxori'ninki bir alayda maharati var. O maharatga mana tarixi bu bunda bir adam chiqmabdi. Hammada bunuga e'tirof qildi. O qavi tercümetul bab. Tercümetul babni qo'yishda İmam Buxorining her bir babga bir mavzu qo'yishda ajoyib talantlidir. Bu bab bilan kelgan oyat, uningki hadisi munosabat. Mushni topamay insonlar har xil narsa tushunib, she'rlab ketadigan ish bor. Inshaalloh keladigan deb. Qarab olsak tercüme babda bir mazmun, ama zoida hadis qarasak onun hiçbir alakası yok. Neyim için İmam Buxori bu hadis buraya keltirib qo'ygandir deb, onu tushundirib qilsa, deb anladıkken, bunda xolos kelgan. Bunda da ajoyib maharat var. Endi İmam Buxori'ninki bu tercüme babning qo'yishniki o'zida, bu tercüme babninki o'zi alayda bir, bunga ayrı bir kitap yozildi ekan. Bu tercüme babniki nimizga. Endi İmam Buxori hozir deydi, İmam Buxori'ninki Sahih Buxori'ning yozgan sharh kitobniki o'zi 52 dana o'tdi ekan. 52 dana sharh kitap. Yani şu bazı alimler mesela şu şerhiniki içinde mana beddilime bu yılki İbn Hacer Asqalani degan mana İbn Hacer rahmetullahi alayhi hafiz deb atıldı. Bu adamniki Fathul Bari ala sharh Sahih Buxori deb atalgan bu kitabı acayip birinci muteber kitap. Acayip universal bununki için acayip bayım. Onunkinden Bedruddin Dinil Ayni deyilgan bir adam var, Umdatul Qari deb. Bu ikisi asas, yani imam deb qardı şerinin o'ziga. Va unda boshqa İmam Buxori'ninki ma kitobga mustahraj deyilgan bir kitap yozilgan 19 atrofida. Mustahraj degani yani bu nimasi İmam Buxori'ninki avun raviyleriniki sanatga asosan rivayet qilgan İmam Buxori'ninki bu kitobida yo'q, ama hadisi var. Ama o hadisi rivayet qilgan İmam Buxori sanatga o'xshash olimlar, yani raviylar rivayet qilgan. Bu qilib qolgan. Şunuga asosan istixros qilib chiqarilgan hadis kitob degan gap. Bunida 19 dona mushundaq kitob bor ekan. Buning ichida Ismoili deydigan mustahraj kitob bor, eng mashhur. Bunun ichida eng mu'tabar sharh kitobdan o sharh kitobninki o'zida İmam Buxori'ninki Hanifi mazhab, Shofiy mazhab, Maliki, Hanbali mazhablar qatorliq har mazhab olimlar shu katta olimlar chiqib bu kitobning o'zini shunday sharh etdi ekan.
Acayip bir şey. Biz hem de 53 dedik. Onundan keyin bulup Hindistan va kaza yani yüzüde hazır külümüzü gerçeklik şundaq cık yeni şəriləvadı da qancısı oldu onu oxumaymiz. Ama Sahih Buxari'ninki üzerine mene Muhtasar Buxari diyen nam asasda cık muhtasar. Sahih Buxari Sahih Müslim birleştirgen, onu kıskatkan, uzatkan, onu senetini evet ravayını kıkan diyenlerde kaçtak cık Hindistan cık muhaddis alimler ve alimlerin hizmet gösterken bir nime o kitap. Adet kitap emez bu. Adet kitap emez o. Adet kitap emez. Anda oğandikin men muşu kitapniki içidiki mena şu tertip veriş, yazılış yani kitapta yazılırken onundaki babni koygan vakti üzerinde tercüme bab dep koydiken onundikin anıdikin tercüme babni koyup boğandikin anıdikin mutabaat yani muallakatını koydu yani yerisini üzerine ya bir Peygamber sallallahu madah dedi de bir İbn Mesud ya mandat dedi Ebu Hureyre mandat dedi de ya Peygamber madah değil muallakat oldu. Onundikin onu kıp boğandikin ayetini ekildi o ayet birleştirip yani demek bunun içindeki ilim fevkalade yukarı. Acayip müstehkemlikle bak inçkilikle okuyan yazılan çok bir kitap. Şu an İmam Bukhari Muşu Bukhari kitabını yazgan vaktin üzerinde İmam Bukhari'den 90 bin, 100 bin adam anlattı. Hem de İmam Bukhari'ninki yazgan kitabı 1200 yıl etrafında tuttu. Şu vaktimizde hazır zamanımızda metbe terakkikan emez. Yani bula yedisi kandak kıldı, yad alıdı. Kur'an'ı o zat yad etmem kıldı. Muşu yedisi yad edip her bir yani ki üzerinde şu muhaddis ustaz olan adam yedisi yad şekilde muşlaçı okuydu. Palan olup biz hem yazıp koygan ibareti teste okup gidip varımız yani. Onu diyen açta okuydu. Ben muşundak okuş arka İmam Bukhari'den 90 bin, 100 bin adam okup diken. Müce okup diken. Hem de Mətbə işdə qoğan iken, uca tərəqqi qılmağan iken, şu çanın üzdeki şu İmam Bukhari'nin çoğu şagitlerinki içidən bir qanç şagitler bunu yazıb etdiken. Yani bu nusk üzü şu İmam Bukhari'ninki şu kitabının nusk küçür vağanlarınki içidən yani 19-23 nusk varken. Bununki içindeki en meşhur mesela 7 şer'i kitaplar değildi. Mesela Kerimi'ninki nuskıdan mandat yapma. Mesela Ebu Zer'in nuskısı mavun, Paraberi'ninki nuskısı mavun, Useyli'ninki nuskısı mavun dep koyduğu ama son İbn-i Hicr rahmetullahi hafız dep atılıdı. İğni diyen Bedruddin İğni yani Umdetul Kari diyen kitaplar onun başka şer'i kitaplarda palan nuskıdan bir nuskının bir nuskı azak okşamayan tarafı var. Cık taraf okşaşık nem kıldı. Bunun asasen ölümalarımız bu nuskını birleştirip şu 700 yılındaki altta bir padişah bu İmam Bukhari'ninki bu kitabını ibaret yani bu İrab bir işimiz gerek dep şu çağın üzerinde Alman jıkmış takıp diken. Şu vaktin üzerinde bu şu Bukhari'nin üzerinde metni tertip bir işte yani kaydı istahkır tahkiklaşta bu şu yalaki Yununi Şerefuddin'i Yununi de bir adam oturup bu adam ben asas kıp onu bekitken. O 600 yılınki alıdan. Onu deyken ma Bukhari'ninki ma İrab'ını İbn Malik Elbiyan'ınki sahibi olan İbn Malik bana bunu İrab bir koyup diken. Nehvi alim boğan deyken. Onu da başka bu yıllık tesi neme kılışta yine kimi bir alim var o koyup diken. Hem de bu İslam dünyası demez bu kitabın meşhur oluşu. Ma İslam dünyasıda Müslümanın gayri oğa adamı yani betmezhep adamların üzümün şuna diyen gibi varken. İslam dünyası çok asas 3 kitap var. Bu Arapça tilde acayip puhta yazılan kitap. Deyden bu Kur'an işlemeyendiyken şuna bir rivayetini gördüm. Bununki birisi Kur'an-ı Kerim. İkincisi Sahih Bukhari, üçüncü Hidaye. Ben bu 3 kitap, ben Arapça kitap acayip uygun bir şekilde yazılan bir kitap dep emdi. Kur'an'ı Allah'ın sözü dep itiraf kılınmadı iken, aşağı dep atap aşağı kanken. Bu kitaplar nakıllık var. Yani İmam Bukhari'ninki mene şekli çok. Bunu da nehvi deyli, serp deyli, bununki şu mezmun cihette, mesela hüküm cihette acayip beni adamın aklı ayran kağıdık mezmun var Sahih Bukhari'nin üzerinde. Hem de yeni bir gep Sahih Bukhari yani İmam Bukhari'ninki üzerinde yani muşundak imamın muhaddisin. Yani boğan bir adam. Şunu da aynı zamanın üzerinde bu adam müctehid, fakih olan bir adam. Bundan sonra İmam Bukhari yani biz
mezhep itibarı bilen İmam Azam'ın bu yerda hamda hadis karşı emas. Biz hamda mezhep itibarı bilen Hanefi mezhep bo'lgandan keyin İmam Hanefi mezhebiniki baş reis kim o? İmam Azam. Bu İmam Azam ayrı bir mujtehid. İmam Buxari mi ayrı bir mujtehid hem muhaddis. Muhaddislik pek meşhur. Ona olanki Sahih Buxari'da deyilib, bazı gapni deb qalsa, Hanefi mezhebga qarşıarak, yani o'xshamaydigarak, bunda bir gapni ko'rib qalsak, unda İmam Buxari munda deb desa bo'lmaydi. Chunki İmam Buxari o'ziga yetgan, sahih deb yetgan shu hadisga asosan, o'zi ijtihod qilib, andikin İmam Buxari mustaqil hukm qilgan. Hukm qilgan. Ammo İmam Azam, İmam Şafii, İmam Hatib nima uchun bunday bo'ladi? Mana bu imomga yetgan hadislar İmam Buxari shundaqda sahih deb yazsimi? Mana bu imomlarga yetgan shu yashgan davrniki o'zida mesela İmam Buxari tug'ilgan vaqtimizda İmam Azam o'lib ketgan. O'lib ketib, ishtaqchi bo'lgan. Mana shu 190 necha o'lib ketgan imom, ya'ni İmam Buxari zaman burun. Mana bu olim İmam Şafii shundaq. Unda o'g'andikin İmam Ahmad, İmam Malik mana İmam Buxari'nin ustazı. Zaten bu alimlarga yetken hadis, bu alimlarga yetken hadis İmam Buxari'ga yetmegen. Ya ki İmam Buxari yetken hadis bular uchun yetmegen. Bu itibarıyla bular şu vaqt o'zida ahvol o'zi bilgandan keyin ahvol o'zi biladi ya. Bilganlik şu itibardan ular her alim o'ziga yetken hadisga asosan o'zi ijtihod qilib va unda boshqa İmam Buxari 4 imomda boshqa jiq imom bor, muhakkik yani fuqa ulamolar deyotgan birisi 8, yeni birisi nima 12 imom bor mashhur. Said Musayyab, Abu Sufyan, nima Sufyan Uyayna, Sufyan degan mushu nimalar Abdullah Muborak deganlar işte olimlar bo'lgan. Men mushu olimlar o'zi yetgan hadisga asosan anadiki bular fiqh masalalarning o'zini uchun o'ttirib qo'ygan. Unda bo'lgan biz Buxoriy o'qigan vaqtimizda voy ma'lumotda qo'yga biz bunda qilib imom bo'libmi qo'l ko'tarish amin deyish masalasi deydi. Voy undaqqa desa bo'lmaydi. Chunki İmam Buxoriyga o'zi shartga asosan sahih deb qaragan hadisga asosan mushuni tarjih qildi. İmam Buxoriy aynı zamanda mujtehid. Mujtehid bo'lgandan keyin bu odamning ijtihodiga erishadigan unda bir ish nim qilmay, mana u muhaddis tarafidagi mana eng yuqori darajaga yetgan hadis tarbiyada mana utuq qozongan odam bo'lgandan keyin bu odam bilan buni bilan mashhur bo'lgan. Uni o'g'ani bu muhaddis olim deb qaraladi. Uni o'g'ani ki biz mana ahkam masalasiga o'zidan mana bu shiddatni qaraymiz. Ammo Peygamber Aleyhisselam'daki sözü bo'lishi itibarından özümüz ayrım, hakka jar samat çünkü ittifaklık, birlik muhim. Bu ahkam meselesi üzerinde mabubtu her bir alim hadisten ya Kur'an'dan bombaga bir narsa öz ictihat tepib özü xalagan bo'yicha degan gap yo'q. Fakat bulma Kur'an ve hadisini asas qilib, mana shu arqan tushunchisi. Unda u mu to'g'ri, bu mu to'g'ri. Unda biz eğer İmam Buxoriy mushtaq barkan biz mushtaq qilamiz deb qalsak, özümüz ayrım kısa olur da bunu takip yapıp bu andakkan deyişniki çünkü Müslümanların oturması birlik ve beraberlik için buzvatıdır. Bu ne emas o doğru emas. Yani bunu bilip koşmamız çok gerek bunu demdi. Şimdi bizimki dersimiz yani müşahitlik olsun. Yani bir saatte ma işip ketken de kılıdı. Yani aynen yani dersin özü düşmüdük. İnşallah Ata mana tushimiz boshlaymiz shu Badul Vahidin. Bugungi darsimiz muqaddima shaklda hadis degan nima, undan keyin İmam Buxoriy qanday, Sahih Buxoriy deganidek va Sahih Buxoriy ichidagi kitobning ustida buni to'xtaldik. Bu bir muhim dars. Bu muhim dars bo'lib, biz oldimiz kelgan kitoblarniki o'zini o'qishga bo'lmaydi. Bismillah elhamdülillah bakan deb. Bo'libmi hozir davrning o'zida? Bir adam ubdan gap qilib ketib, o adam kendi kirib unda qilsa olmaydi. Chunki bizniki Uyg'urlarning ichidami shundaq olim bor, men shundaqcha ahli ilmi bor. Biz uni taqdini uni uchun ubdan bilamiz. O o'zimizning tili bo'yicha gap qiladi. O'zimizniki ahvoliga shart sharoit qarab Qur'on esi tushunib unda chut deb berdi. Unda o'g'andikin yeni bir adam bizning ro'yini berib baxmasa, u qanday bizniki ahvolimiz dunyoda hech qanday bir musulmonning ahvoli o'xshamaydi. O'xshamagandan keyin uni boshqa bir yer yashayotgan odamning gapini olib bir yerga saqlamaydi. Ammo Qur'on esi bor zot hech qanday hammamiz dunyoda ittifoq. Ammo ahkam masalasining o'zida, ijtihod masalasining o'zida an olib bu yer tanıdigan unda qilsak bo'lmaydi. Bizning ichimizdan chiqqan ahli ilmimiz, ulamolarimiz, at-taqvo olimlarimiz bor. Men shuni nima qilishimiz kerak? Şunu da erişimiz gerek. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam mana silniga tushgan şu mazmun hadisi var.
Allah Teala sizlarga tushirgan din bir amanet. Din bir amanet. Anda o'g'andiki bu dinni kimdan erishinglarga diqqat qilinglar. Kimdan olib bilishinglar kerak. Kim o? Bu yerda bir obdan gap qildi ekan, "Mana bunda ikki og'iz bir gap qo'ysa, bu yer ta'sir hammasi obdan undaq bo'lmaydi." Uning uchun biz tegidin tahdidini biladigan, nalik, kim o? Kichik chog'dan ota-onasi, jamiyati, naslni tortib biladigan odamlarniki mana ash gaplarini asos qilishimiz kerak. Bundaq bo'lgan vaqt o'zida qandaqki bizniki, men ajdodlarimiz, bizniki burun o'tgan katta olimlarimiz xalqimizni yetaklab, men mushu kuniga kelib, hech qandaq hozirgi zamonimizda bundaq bir vayronchilik qo'ymay, men mushtaqchi qilibdi. Qachoniki biz ashdaq uning yo'lidan qaydiq, andan u yer bu yerda ekan deb gapni ko'tarib, akib olib bo'lmagan narsani andan o'tirib tengib, yeyib, shu orqali xalqlarni har xil fikrjat buzib, shunga mushtaq vayronchilik chiqib keldi. Bundan nima qilishimiz kerak? Bundan saqlanishimiz çok kerak. Onun uchun mana bu Payg'ambar aşk hadisga asosan kim o? Bunu bilishimiz kerak. U yerda YouTube'da yoki Facebook'ta yoki olmaydi, WhatsApp'ning o'zida chiroyli gap qilib bersa, voy ubdan deb qilsa olmaydi. Mana chunki har odam o'ziniki narsani o'ziga ega chiqish kerak, qimmatini va uniki hurmatini qilish kerak. Bu nima o? İnsanlık bir ahlak, mecburiyet. Bulup mu uygun Müslümanlığa? Allah razı olsun. Ve ahir da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.